Dahshat MMA kanalining bugungi menyusida UFC 276 turnirida jangchilar qancha pul olganlari ma'lum bo'ldi. Michael Chandler Dustin Poirierga qaltis javob berdi. UFC mashhur bo'lmagan jangchi Josh Emmettga hurmatsizlik qilishgani ma'lum bo'ldi. Salom do'stlar, aynan shu xabarlar haqida hozir gaplashamiz. Video tarqalish uchun bitta dahshat like bosing, men bo'lsa boshladim. Video Ajinxbet kompaniyasi hamkorligida tayyorlandi. Siz bu yerda topovi janglar, matchlarda g'olibingizni aniqlashingiz mumkin. Pastda opisaniyada ssilka bor, o'sha orqali o'ting yoki xohlagan joyingizda yangi registratsiya qilib promokod joyiga Dahshat MMA deb bizning promokodni yozsangiz, eksklyuziv tariqasida birinchi pul to'ldirganingizdan keyin sizga bonus tariqasida 1,300,000 so'm beriladi. Yarim og'ir vazn chempioni Jiri Prohaska Kamaru Usmanga javob berdi. Eslatib o'taman, Usman yaqinda yarim og'ir vazn ko'tarilib, bu yerdagi raqiblarini yo'q qilmoqchi ekanligi haqida gapirib bergandi. Prohaska gaplari: "Biz u bilan turnirda uchrashdik. U yaxshi jangchi, uni hurmat qilaman. U yaxshi jang ko'rsatadi, ammo u yarim og'ir vazndagi bolalarni jangga chaqirmoqchi bo'lsa, u bu narsa o'ylagandek oson bo'lmaydi. Boshlanishiga mati tulumni himoya qilmoqchiman. Undan keyin bunday narsa haqida o'ylab ko'raman. Hozir men bu haqda o'ylamayman. Balki men o'zimni tekshirib ko'raman. Bu juda ham yaxshi sinov. U boshqa divizionda bo'lsa, hamma vazn toifalariga ishon ma klatkada kim kuchli ekanligi ma'lum bo'ladi va mana shu hammasi deb e'tibor tejib Prohaska. UFC sobiq jangchisi va hozirda murabbiy bo'lib ishlayotgan Yuray Faber UFC Josh Emmettga hurmatsizlik ko'rsatgan e'tiborda. Eslatib o'taman do'stlar, bu jangchi keyingi bo'lib kamarga jang qilish kerak. Ya'ni UFC 276 da uni uzoq joyga o'tkazib qo'yishdi. Hattoki boshqa jangchilar o'tirgan joyga emas, o'ziga joy qidirishga to'g'ri keldi. Chunki ularda juda ham kam pulga ishlayotgan ahrana bor va ular senga "Ey, bu yerda o'tira olmasan" deyishlari mumkin. Josh Emmett ichkalchi bola emas, juda ham xafa edi va titulga keyingi navbatda, ammo unga hurmat ko'rsatishmadi. Men Dana Hunter bilan bu haqda gaplashmoqchiman. Bu yomon narsa ekanini tushuntirmoqchiman. Bizga faqatgina e'tibor berishmadi. Bu juda ham g'amgin edi. Josh va uni ayoli xafa bo'lishdi va u menga ozgincha hurmat olishim uchun nima qilishim kerak deb aytdi. Mani haydashlarini xohlayman deb aytdi. Mani bu yerda hurmat qilmaydilar. Eng yengil vaznga tushib Shon O'Malley bilan jang qilaman, chunki unga hamma e'tibor bermoqda. Men unga "biz kutishimiz kerak" deb aytdim. Bizda hali bu yerda janglar bor deb aytdim. Faqatgina titul jangini olish qoldi. UFC topu yengil vazni Michael Chandler bo'lsa, Dustin Poirierga javob qaytardi. Esingizda bo'lsa, Dustin Poirier UFC 276'da Chandler bilan ishkal boshlaganda uning gaplari: "Dustinni muammosi nimada bilmayman. U meni osonlikcha haqorat qilib, axishtama demayman deb o'yladimmi? Sen boshqa odam uchratding bolakay. Sen meni kamar olishga noloyiq demoqdasan. Senga nima bo'ldi? Sen meni soxtalikda kamerani oldida ayblamoqdasan. O'zing bo'lsa 200lamachisan. Kamera qarshisida Dustin har doim yaxshi bola rolini o'ynaydi. Ammo sahna ortida qanday ekanligini ko'rsangiz, umuman boshqa odam, 200lamachi, qo'pol va do'stona emas. Gor guvoh, menga yaxshi bo'lgan bolalarga men ham har doim hurmat ko'rsataman. Bu bola bo'lsa boshlanishda men jangchi sifatida yerga urgan. Men u bilan klitkada bo'lishga noloyiqdek o'zini tutgan va hozir men bilan jang qilgisi kelib qoldi. Bu 200lamachilik emasmi bolakay? Professionalizm ko'rsatdi Dustin Poirier. Sen bu jangni olmoqchisan va o'zingni qo'lingda ushlay olmayapsan. Ammo biz la'nati yosh bolalar emasmiz-ku. Yosh jangchilarga qanday o'rnak bo'lmoqdasan? Men yaxshi bola bo'lishim mumkin, ya'ni boshqa jangchilardan farqli o'laroq. Ammo men o'zimnikida turaman va o'zimni chestimni himoya qilaman. Albatta, bu hammasi o'yinga o'xshaydi. Deb odamlar shou xohlaydilar deb aytib o'tdi Michael Chandler. Do'stlar, bunga o'zingizning fikringizni bildiring. Haqiqatan ham Dustin Poirier o'zi bu narsani boshladi, chunki hatto kech Michael Chandler ham Dustin Poirier topovi yengil vazn bo'lsa ham u bilan jang qilishni xohlamadi va juda ham ko'pchilik jangchilar u bilan jang qilmoqchi emas. Shu sababdan endilikda o'zini menimcha Dustin Poirier mashhur qilmoqchi. Bu haqda do'stlar o'zingizning fikringizni bildiring. Endi bo'lsa asosiy xabar: UFC 276 turnirida jangchilar qancha pul topganlari ma'lum bo'ldi. Sean Strickland 150,000 dollar, Alex Pereira 188,000 dollar, Max Holloway 600,000 dollar, Alex Volkanovski 700,000 dollar, Jared Cannonier 520,000 dollar, Israel Adesanya 2,000,000 dollar. Albatta do'stlar, an'anaga ko'ra yana o'sha savolni beraman, ya'ni jangchilar oktagonga shuncha chiqib qon to'kib jang qiladilar, oktagon ortida juda ham qiyin dietalarni ushlab vazn tashlash bo'ladi, ular bu olayotgan pul bu qurbonliklarga arziydi deb o'ylaysizmi? Hammangiz aynan shu xabarga fikringizni pastda o'qiyman, chunki bu narsani anavob qolgan va albatta dahshat armiyasi hammangiz pastda fikringlarni yozib qoldiringlar. Do'stlar, promotor uchun rahmat. Bugun yetkazmoqchi bo'lgan xabarlar shular. Yoqqa bo'lsa like bosing, yangi bo'lsa kanalimizga obuna bo'linglar.